hozir Meksika orqali kirib kelyapti deganingizga savolim qanchalik o'sha moliyaviy savodxonlik muhim degan masalaga to'xtalsak-da, chunki ko'p masala aylanib o'rgilib Husan akam qilgan ishlariga kelyapti-da. Zo'r savolni ko'tardingiz. Moliyaviy savodxonlik menimcha hammaga muhim. Sizga ham, bizga ham, bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimizga, hatto Amerikaga kelib pul topayotganlarga ham muhimda. Maktabda o'rgatilgan tangiz-katangizdan muhimroq. Masalan, bu nimaga aytyapman? Xudo bir rizq keng qilib qo'yadi, baraka berib qo'yadi. Zo'r, har doim shunaqa bo'ladi deb o'ylaydi-da. Mana hozir siz bilan efirgacha gaplashdik, o'sha trakchilarimiz. Kelganda trakchilar bir mana shu 20-yillarda karantin davrlarida Xudo bir barakani berib qo'ydi. Men bilaman sizga o'xshagan yaqin mana do'stlarimiz bilan muloqotda bo'laman. Shuniki 500talab, 1000talab traktimiz bor. Hammalik O'zbekistonga kimga qarasa trak biznes yetib biznes sotib bo'lsa ham minus $500,000 $1 million kirib ketdik. Bor traklarimiz ketdi deydi. O'tgan yil kelganimda Chikagoda bir do'stimiz bilan muloqot qildim. Mana shu efirga chiqmagan, balkim siz bilan ketma-ket shu efirga qo'ysak bo'ladi Farruh aka bilan. Ya'ni shunaqa Xudo barakani beradi, keyin bozor qochdi-yu. Masalan, traklarda mayliga $10 olardik deydi. Hozir mayliga $2-3 bo'lsa ham xursand bo'laveramiz. Ya'ni bozorda o'sha matematikasi, daromadlar, xarajatlar oqimini boshqaruv bilmaslik nafaqat ommada, tadbirkorlarimizda ham yaxshi emas. Shunaqa. O'shani bilmaganligi uchun har doim zo'r bo'ladi deb o'ylab, noto'g'ri doimiy xarajatlarni ko'paytirib oladi. Keyin bosh qotadi, o'sha o'lim vodiydan o'tolmay, bozor o'zi shundoq bir elab oladi. Kesib tashlaydi. Qoladigan bir 10% tirik qolsa, qoldi 90% bilsangiz, menimcha bu yerda trakchilarda ham shunaqa katta muammoga duch. Deyarli hamma biznesda shunaqa. Insonda Bizda gap bor, qaysi biznes muvaffaqiyatli bo'ldi desangiz, raqamini yaxshi bilgan biznes muvaffaqiyatli bo'ldi. Raqamidan xabari yo'q biznesda borda, buxgalter qaryapti deydi, bilmayman qancha pul bor deydi. O'shalar borib sal qiynalganda bizneslar pastga qarab ketib qolyapti-da. Zo'r bo'ladi. Shunaqa.